Ko'kmara Nasiya do'koni mijozlari, avtoodil a'zolari, bizaga yangi modeldagi telefonlarimiz kelgan. Undan tashqari, ko'p mijozlarimiz Samsung telefon so'rashgani uchun ularga biz yaxshi telefon olib kelib qo'ydik. Mana, AMOLED ekranli va undan tashqari 144 gersli telefon olib kelib qo'ydik. Ya'ni оперативка si kuchliroq bo'lgani uchun qatib qolishlar, ishlashda juda tez bo'ladi, qatib qolishlik umuman bunda bo'lmaydi. Mana, ishlatib ko'rishlaringiz mumkin. Va shu sohani tushunadigan mijozlarimiz bor yoki AMOLED ekranda yoki tezlik bilan ishlaydigan telefon tushunadigan mijozlarimiz kelsa, bemalol ko'rib, o'zlarini telefonlari bilan, boshqa telefonlar bilan bemalol solishtirish mumkin. O'ta sifati yaxshi telefon kelgan. Va undan tashqari, ayajonlarga, dadajonlarga sovg'a qilaman, telefon sovg'a qilaman deb yurgan mijozlarimiz endi kelib telefon xarid qilishlari kerak bo'ladi, chunki 213 000 bo'lgan telefonimizni 126 000 so'mdan qilib beryapmiz. Chegirmamiz 13-oktyabr kunigacha, shoshilib qolamiz, mijozlar.